Assalomu alaykum aziz muxlislar. Bugun ijodiy jamoamiz bilan siz azizlarning Qur'onga oshno qalbingizga sokinlik, ilm ma'rifat ulashish maqsadida Qur'on hofizlari yurti bo'lmoq Andijon viloyatining bir necha hududlariga safar uyushtirdik. Qoriyalar gulshani turkum ko'rsatuvlarining bir nechta sonida sizlarni go'zal vodiyning Qur'on hofizlari bilan tanishtirishni niyat qildik. Andijon viloyati respublikada ishlab chiqarishda, madaniy taraqqiyotida, xususan dinni keng yoyishda yetakchi o'rin tutgan viloyatlardan biridir. Barchamizga ma'lumki, Andijon viloyati qori-yu qoriyalar, din peshvolari, mutafakkir ulamolar, shuningdek, qiroat ilmi mutaxassislari yurti hisoblanadi. Qur'on hofizlaridan Abdulboriy qori, Muhammad Mubin qori, Shohidaxon poshsha, Badriddin qori, Sirojiddin qori, Qur'on bulbuli Abdulbosit qori, Muhammad Amin qorilar shular jumlasidandir. Ustozimiz fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ham aynan Andijon viloyatining Buloqboshi qishlog'ida tug'ilib, voyaga yetganlar. Yurtimizda islom dini ta'limotlarini keng targ'ib qilish, bu sohada yuzlab kitoblar yozib, xalqni ilm ma'rifat bulog'idan bahramand etish borasida u kishining qilgan xizmatlari beqiyos. Biz ustozimizning ona yurtlariga tashrif buyurar ekanmiz. Hamyurtlarining u kishi haqida to'lqinlanib, ko'z yoshlari bilan yodga olganlarga guvoh bo'ldik. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari juda ko'p shogirdlar, hofizi Qur'onlar, olimlarni tarbiyalab yetishtirdilar. Bizning bugungi ilk qahramonimiz ham ana shunday buyuk siymolarning, olim va ulamolarning, din peshvolarining yurtida dunyoga keldi. Qur'on bilan bezalgan bolalik. Qur'on bilan bezalgan bolalik. Qishloqdagi oilalardan birida qiz farzand dunyoga keldi. Ota-onasi unga Mubina deb ism qo'yishdi. Qaysiki oilada farzand tug'ilarkan, shu oila hayoti quvonchga to'ladi. Ularning ham quvonchlari cheksiz edi. Onalik baxtiga muyassar bo'lgan Madina go'dakni qo'liga oldi-yu, yig'lab yubordi. Chunki uning ko'zlari oq parda bilan to'silgan edi. Tekshiruvlar chaqaloqning bir ko'zi ko'rmasligini, ikkinchisi esa xira ko'rishini aniqladi. Quvonchi o'rnini mahzunlik egallagan Madina qizining ko'zlariga shifo so'rab, tunlari Allohga yolvordi. Ona qizining ko'zlari sabab o'ksinishini xohlamas. U Qur'on bilan aziz bo'lishini, ya'ni yod olib qoriya bo'lishini istardi. Chunki Qur'on shifodir. Maqsadiga yetishida esa ancha mashaqqatlar borligini ham yaxshi bilardi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xonadonimizga xush kelibsiz. Go'dakligimdan eshitish yo'li orqali Yasin deb o'qiganman. Keyin ayam yodlash qobiliyatini bilgandan keyin menga ruskali krona bergan, keyin o'shandan eshitib yodlaganman. Maktabga kirgunimcha 7 bor yodlaganman. Asosan bunga onam sababchi bo'lgan. Kun tartibim ertalab bomdoddan oldin 7 gacha shug'ullanardim, chunki kech payt yangini o'tirishdan oyit qilardim-da yarim betda. Keyin ertalab turgandan keyin tinib qolib, bomdoddan keyin ashy yarim betimni yodlab 7 gacha. Keyin 15 min choy ichardim. Agar tez kiyinsam, chunki 20 minda maktabga yetaman. Keyin 10 minut vaqtim qolgan bo'lsa ham, aslida Qur'onni takror qilib turardim. Keyin maktabga ketardim. Maktabga ketishimdan oldin ayam din ishini qilinglar, dunyoingizga kafilman degan ekan Alloh taolo. Keyin agar sen Qur'oningni, namozingni yaxshi o'qisang, maktabda ham baholaring ko'p bo'ladi dedi. Keyin o'sha kunlari maktabdan kelganda rostdan ham o'sha gap to'g'ri edi. Yaxshi baho olardim. Maktabga ketishimdan oldin Alloh ismlarini o'qib ketardim.
yotlashmasam bo'lish uchun. O'zi uncha o'yinga kam vaqt ajratganman, televizor ham kam ko'rganmanda. O'rtoqlarim bilan ham kam o'ynardim. Asosiy vaqtimni Qur'on Karimga sarflaganman. Juda ham qiynalib ketgan vaqtlarim ba'zan yig'lab yuboradim. Bitta narsaga erishish uchun qiyinchilik bo'ladi. Mashaqqatlarni yengib o'tdim. Alhamdulillah, bundan juda xursandman. Agar onam qattiq talabchan bo'lmaganda, men bu darajaga yetmagan bo'lardim. Ayam Qur'oni Karim o'tkazdi, mukofotini dadam bergan. Bu ota-onam mukofotidan ham Allohning mukofoti jannatga kirish. Xudo xolisa, jannatda ota-onamga tas kiydiraman. Yana bir orzularimdan biri oilaviy hajga borish. Ayam kechki payt onalar ertak o'qib beradi-yu, shunda sodda ta'sir qissalarini o'qib berardi. Uyqum kelsa eshitib o'tirardim. O'qib berasiz shuni deb. Qiziqib hozir o'qib tugatib bo'lganmiz. Hali ham esimda bor, lekin. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته xonadoningizga xush kelibsizlar. Men endi qizimni Qur'on yodlatishni birinchi tartibidan boshlasam. Birinchi o'zi qisqa suralar, Kavsar, hali yangi tili chiqqan mahallarda bola uchun oson-ku. Bola odatda ko'p kunda nimani eshitsa, ko'p eshitsa shuni tez yodlab oladi-yu. Xuddi shunchingari dastron duosini yodlashgan birinchi o'rinda. Ko'p eshitdik, kunlik eshitdik, mana kunda 3 mahalda o'qib dastronga o'tiriladi. Birgalikda yodlashgan. Keyin alohida shug'ullangandi kalimani. Keyin mana o'zingiz ko'rib turgandek, mana zirri nasbas bunaqa nuqson bilan tug'ilgandan keyin Imom Buxoriy hazratlari ko'zi ko'r bo'lib qolgan, keyin yaxshi bo'lib ketgan onalarining duosi bilan Yasinni o'qib dam soling degan. Bir 4 yosh, 5 yoshlarda yotishdan burun Yasinni o'qib ko'ziga dam solib qo'yardim. Keyin bir kuni endi boshlasam, o'zi aytib ketdi. Qaygacha bilasan, aytchi desam, yotgan joyda 1-7 ta 8 ta oyat aytadi deydi. Ki, ha, bu yodlashni boshlabdi deb har kuni bittadan oyat qo'shib borardik. O'rtada bog'chaga chiqardik, 1 yilda ko'p chiqmadi bog'chaga ham. Har bog'chaga chiqib ketganda Yasin bittadan oyat qo'shib yodlab ketar. Shuna qilib 53 ta oyatni yodlab oldi bog'cha mahallada. Uni ham bu yerda bittadan oyat davom ettirardi-yu, keyin bu yerdan qisqa suralardan boshlab ketdi 30-chi poradan eshitib yodlatardim. Keyin ruchkali Qur'on olib berdik, kunda 40 tadan tasbih yoshib oladi endi. O'tkizib yubormasin deb katta opadamizni qolgan hali buxgalterlar chotib bo'ladi, shunaqa qo'yib qo'yardi. Kattaga o'ynab bu yoqqa bitta o'tkazing, buni burgin bu yoqqa suryasan. Bittan eshiting, bu yoqqa surasa 40 ta eshitib chiqasan derdim. 40 tada chola qilib yodlab olardi. To'liq yodla mukammal bo'lmasdi. Kundagi ish bir aylantirgan chiqarib yubordim. Keyin yana u mukammal bo'lguncha yana qaytargizlar, faqat ruchkadan foydalanadigan. Boring ana shu 1 sinfga kirguncha 7 yoshda kirgan bo'lsa, asosan eshitib yodlagan ruchkali Qur'onda. O'qishni bilardi, juda sekin o'qirdi. Ko'p o'qiganda hali ko'ziga ta'sir qilmasin, kitobda ko'p o'qib deb kam o'qittirardim. Kafta o'qitib o'qittirardim, bir bet, ikki bet qilib o'qishni tezlashguncha kafta o'qitganman. Bu odam baqaralarda mana shu 7 porani davomini eshitib yodlab ketavergan. O'qish maktab kirganiga tezlashib bo'lgandan keyin o'qib yodlashni boshlagan. Kun tartibimiz boshlanishi mana kechqurundan boshlasak, kechqurunda har bir yarim betni boshlardi. Tasbihni 33 tadan o'qib qo'yib, bolani etti yotkizish kerak-ku o'zi. Kechgacha olib o'tirmasdim. Ba'zida yodlolmay qolsa maktabga kirgunga qadar endi uzoq kechiroq yotardim, lekin maktabga kirgandan keyin erta yotishga harakat qilardim, chunki erta mana maktabga borish kerak. Yotishdan burun yarim betni tasbihni o'tkazib qo'yib, o'qitib qo'yib, uxlatardim, xutonini o'qib. Erta manda bomdoddan ba'zida ertaroq turardi, yarim soat burun yoki bomdod mahalda. Shunda Qur'on o'qib kechqurungini takrorlab, menga yodlab topshirardi. Soat 7 gacha Qur'on bilan shug'ullanardik. Soat 7:30 gacha ovqat, choy ichishu, kiyinishga sarflaganmiz. 20 minutda maktabga ketardim. Men o'zi aytmoqchi, yaqin maktabimiz, piyoda borardim. Agar 10 minut mahal bo'lsa, shu yo Qur'on bilan yoki bo'lmasam, katta plakatga Qur'on Alloh ismlarini yozib berganman. Kunda 20 tadan, 30 tadan o'qib ketardi. Yodlatmasdim. O'qising, bir marta o'qib qo'ysang bo'ldi. Ham savob bo'ladi, ham bu yerda yodlanib ketadi deb maktab. Keyin 1 sinfda o'zim olib borgan, olib kelganman. 2 sinfgacha maktabga o'zim olib borardim, o'zim olib kelardim.
o'zkor zirina kichapasiga yo'llarda chaqilanardi. Shu mahal yo'ldagi harakatimizni ham yo'lda Ar-Rohman yodlatardim. Yarim betdan. Billa men aytardim bitta oyatni, men o'zim yodlab olardim. O'zi mana shu qizim sabab o'zim ham Qur'on yodlash boshlagan o'qishdi. O'zim birinchi bundan tashqari Qur'on Ar-Rohman yodlab olardim yarim betini. Shu yarim betini men aytardim oyat-moyat qaytarib-qaytarib ketardik. Agar maktabga yetishgan hali beretmagan bo'lsa, kunduz yodlaganlar qayta xato bo'lsa, ashy xato qilgan joyini qaytarib qo'y bir deb savol tashardim. Qaysi betda qaysi joyda adashding desa, o'sha joyini aytib berardim. Ashy oyat o'zini pishiqlab ham ketgan vaqtlarimiz ham bo'lganda, keyin qaytib kelib, chunki o'ylanib qolsa ham mukammal bo'lmabdi ashy beting deb qaytargizardim yo'lda. Qaytatib yana Ar-Rohmanni davom ettirardik. Keyin kelib ashy maktab darslarini birinchi qilib olardi, choy ichib, maktab darslarini birinchi yig'ishtirib olardi. Keyin yana Qur'on darsi o'tirardi. Chunki bir kunda bir betdan albatta yodlash kerak. Keyin yakshanba kunda bir jamlab topshirib berardi menga. Keyin yakshanba kuni dam olish bo'lardi. Televizorda ham til o'rganish uchun ko'rsataman. Ruscha multfilmlar ko'rsatardim. Rus tilini o'rgansin. Chunki eshitganman, arab tili rus tiliga oson tarjima bo'ladi. Shuni ham shunga sarflaylik deb ruscha multfilm ko'rsataman. Ozgina ko'rsang ham televizorda ruscha multfilm ko'rsatardim. Chunki Hazrat Rahmatli 7 ta tilni bilardi ekan, eshitib qolganman, til o'rganishing kerak. Men o'z aytman, fransuz tilini rosa yaxshi ko'radi. Maktabda fransuz tilini o'tatdi. Zarar yo'q. Rus tilini fransuz o'rgansang, keyin ingliz tilini, mana dunyo tili ingliz tili bo'lyapti. Shular deb o'rganib olasan. Qizimni Qur'on o'qib yodlatishda o'ta talabchan bo'lganman. Dunyo ilmida ham hattoki birinchi o'rinda Qur'onni qattiq o'qib, keyin dunyo ilmida ham yaxshi o'qigan. Xudo xolasa tillarni ham o'rgataman. Birinchi o'rinda Qur'onni yodlab olsang deb Qur'onni shuncha shunga takkam ishaganman. Tartiblar bilan. Alloh qudrati bilan qizim shunaqa qilib tug'ilganiki, bari o'ksidida bola degan. Tengqurlarning ko'zi chiroylilar ko'rgan o'ksimasin deb kichkinaligida o'qitirib borardimki, ko'zim bittasi ko'rar ekan, qolgan hamma bolalardagi ikkalasi ham chiroyligi deb hech ham o'ksimagan. Dunyo ikki ko'z bilan ko'rishga arzimaydi. Bitta ko'z yetadi, u ham ilm olishlikka. Alloh ta yaratgan dunyodagi mavjudotlarni jonli jonsiz tafakkur qilishlikka bo'ladi ashi. Dunyo o'tkinchi, oxiratda abadiyni, Allohning jamolini ko'rsatsa bo'ldi. Jannatga kirgizsa bo'ldi. Shularni ko'rganingda Xudo xolasi Alloh ikkala ko'zini ham chiroyli qilib beradi. Shularni ko'p qizimga uqtirib kelganman, lekin Xudoga shukr, hech ko'zidan nolimagan. O'zimiz umrimiz behuda o'tib ketgan. O'zim orqamga qarasam hech narsa yo'q ekan. Qur'onni ham shu qizim sababli o'rganib olganman. Shu qizimga men qisqa suralardan oz-oz bilardim. Urushkali Qur'ondan foydalanib, ikkala bunga o'rgataman deb avval o'zim yaxshi o'rganib olardim, keyin bunga o'rgatardim. Qizim sabab bo'lib, men turmushga chiqib 20 yoshimdan keyin Qur'onni buni o'rgataman deb o'zim o'rganman. O'tgan umrim orqamga qarasam na din, na dunyo ilmidan yaxshi o'rgangan ekanman. Bo'lmaganik ikkalasi ham menga o'xshab qolmasin, o'qisin. Kelajakda bu menga ustoz bo'ladi, hozir o'rgatib olsam. Keyin buni katta-katta ustozlarga borib, o'qiganda Hadija Qubrolarga kirganda, ilmlarni kuchaytirganda, bu menga o'rgatadi. Men o'zimda bor ilmini bersam, keyin bu katta ustozlarga borganda, yana ham ko'p kuchaytirganda menga ham o'rgatadi bilmagan narsalarimni. Chunki o'zida borini berasiz-da, men shuni bilaman. Agar tillarni bilganda tilni ham qo'shardim, ruscha gaplashardim yoki arabcha yoki fransuzcha. Shu Qur'onni ham boshqa tillarda o'rgatardim deymanda, qo'shimcha bo'lib ketadi. Chunki qiyom oxiratda har bir vaqtimizga javob beramizda. Endi masalan, o'zimni tengqurlarimga yo mendan katta kichik onalarga maslahatim ko'proq, mana bo'ladi-yu, hayotda qiyinchilik bo'ladi, kimdandir xafa bo'lgan kunlaringiz bo'ladi, oilada ham, tashqari holatda ham. Dardlarni aytib qolsa o'rtoqlarim, tengqurlarim ko'p aytaman. Shunaqa mahalda dilingiz og'riydi-yu, mazlumni duosi ijobat bo'ladi. Hech qachon siz dilingizni og'ritganlarda qarg'ab yoki ularni haqida gapirib yurmang. Shunda ham bolalar ashidagi xayolingizni, tilingizni bolalaringizga sarflang. Allohga duo qilib olinglar. Farzandlarim rohat rahmatini ko'rsatgin, olim qilgin deb haqiga duo qilib qo'yinglar.
Uy, ular da ham haqiqa duo qilib qo'ylar, o'zing kechir deb. Masalan, kollejni bitirgan qizlar, zo'r didilanib Qur'on o'qigan qizlarni eshitamanda, meni qizim rossa o'ylab qarasam, ancha qiyinchiliklarni bosib qo'yibdi. Qur'onni o'qishlik oson boshlangan, muallim sonlar ham oson chiqqan. Yodlatish juda qiyin bo'lgan, eshitib yodlashgandan keyin mana endi oson bo'ldi. Qiynlanmaganman, emas, har juda qiynlanganman, shu birardi yig'lab yorardim. Ashunda ham davr Alloh rohatini ko'rsatsang bo'ldi, dunyoda ham oxiratda ham rohatini ko'rsatsang bo'ldi. Hamma narsaga sabr qilaman. Dunyodagi mashaqqatga ham, ilmdagi mashaqqatga ham, O'zbekistondagi nafaqat dunyodagi musulmon ayollarga tilaklarim farzandlariga alohida e'tibor berilsin. Chunki farzandni rohatidan ko'rishlikdan eng katta ne'mat bo'lmasa kerak. Qariganizda ham, oxiratda ham ozgina dunyo rohatlaridan kechadi. Farzandlar bilan alohida e'tibor bilan, faqat Qur'on emas, dunyo ilmida hamda farzandlar bilan ozgina shug'ullanib, e'tiborli bo'lsa, albatta rohatini ko'rishadi. Alloh taolo hamma onalarga farzandi hofiz Qur'on bo'lishlik nasib qilsin. Juma kunlarida hojiga boraylik, jannatga kiraylik deb duo qilishadi. Bir-birimiz shuna qilib duo qilamiz. Opoqlari, dadalari biror narsa berganday Alloh rozi bo'lsin. Hojiga boraylik, jannatga kiraylik. O'zini aytishmaydi, boraylik deb larini qo'shib gapirishadi. Chunki bu xuddi shunaqada bir-birini haqqiga duo qilib yuramiz doim. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث طيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا صدق الله العظيم. Odatda bolalarga Qur'on yodlatishda rag'batlantirish uchun mukofotlar beriladi. Lekin Mubina mukofotlar uchun emas, Allohdan ko'zlariga shifo so'rab, Qur'onni muhabbat bilan yodlaydi. Abdulloh ibn Burayda Aslamiy otasidan rivoyat qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam dedilar: Kim Qur'onni o'qisa, uni o'rgansa va unga amal qilsa, qiyomat kuni unga nurdan ziyosi xuddi quyosh ziyosidek toj kiydiriladi. Ota-onasiga dunyo teng kelmaydigan ikki xulla kiydiriladi. Ikkalasi bizga nega kiydirildi deyishadi. Farzandingiz Qur'onni ushlagani uchun deyiladi. Hokim rivoyat qilgan. Biz ushbu hadisda aytilganidek, bu ixlosli volidai muhtaramaga va qalbi ochiq, niyati oppoq qordek pokiza